Amerika Qo'shma Shtatlarida karantin pollarni yuvib, yig'ishtirib, mardigor bozoriga ham chiqishga majbur bo'lgansiz. 39-ko'chaga ham New Yorkda mardigor bozoriga chiqqanman. O'zbekistondan kelgan vatandoshlarimizga bizlar hamma vaqt tayyormiz, yordam berish, qo'limizdan kelganicha yordam berishga. Men Brooklynda dadam bilan ko'rishib, ulardan 1 million dollarlik kredit olgandim. Qanaqa bir jiddiy muammolar bo'lgan. Birdan Amerikada 2-3 yilda narxlar tushar ekan, rashotini olmaganmizlar. Bu biznesdan chiqaman. Yopaman, uzur shunaqa bo'lib qoldi, pullaringizni ishlab beraman deb. Bunaqa vaziyatlarda men otamga ko'p gaplarni aytmayman. Bu yerda umuman jinoyatchilik yo'q, butun Amerikada 4-chi o'rinda. Keling, qahramonimizni oilasi bilan tanishib olamiz. Dasturimiz mehmoni asli o'zbekistonlik, lekin 10 yil oldin shu yerga, Amerika Qo'shma Shtatlariga ko'chib kelgan. Uning mehnat faoliyati juda katta qiyinchiliklar bilan boshlangan edi. Chunki boshida u Nyu-Yorkning mardigorlar bozorida, keyinchalik esa sinagogada farrosh bo'lib ishlagan edi. Lekin shundan keyin o'z katta yuk tashiydigan mashinasiga ega bo'lgan, uni haydagan va keyinchalik shaxsiy kompaniyasini ochgan edi. Hozirda uning kompaniyasining nomi On Time Express. Hozirgi kunda ushbu kompaniyaning 1 yillik daromadi o'rtacha 7 million dollarni tashkil qiladi. Kutib oling, bugungi mehmonimiz tadbirkor Abduvohobov Kamol. Kamol Kamilovich, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Otabek aka. Va alaykum assalom. Katta rahmat bizni Kaliforniya shtati Laguna Beach shahriga va qolaversa o'zingizning xonadoningizga taklif qilganingiz uchun. Xush kelibsiz, hamisha xursandmiz sizni ko'rishdan. Rahmat. Kamol Kamilovich, biz hozirda aynan Amerikani va qolaversa butun dunyoni eng birinchi rasmiy multimilliarderi Jon Rokfeller qurgan mehmonxonalardan biridamiz. Endi ayting-chi, siz ham o'z vaqtida Amerika Qo'shma Shtatlariga endi kelgan paytingizda o'z Amerikadagi ishingizni nimadan boshlagansiz? Adashmasam, siz hattoki sinagogada o'sha, demak, pollarni yuvib, yig'ishtirib, Nyu-Yorkda Brooklyndagi mardigor bozoriga ham chiqishga majbur bo'lgansiz. Bizga shularni hammasini batafsilroq aytib bersangiz, marhamat. Amerikaga men 2006-yil kelganman, Miami shahrida o'qish bilan. U yerga 3 oy o'qiganman. O'zimizning odamlarimiz kam bo'lgani uchun men Nyu-Yorkga ko'chib keldim. Nyu-Yorkka pervoz qildim o'qishimda. U yerga borsam agar o'zimizning odamlar bor edi. Boshida qiyin edi. Men sinagogaga farosh bo'lib ishlaganman. Undan keyin stroykalarga ishlaganmiz, baliq tashiganman, velosipedda yevreylarning uyiga, 39-ko'chaga ham Nyu-Yorkda mardikor bozoriga chiqqanman. Eng asosiy qilgan ishim bu yerda mebel tashiganman. Qanaqadir ish bo'lsa, shu harakat qilganman, kamiga 100 ta joyga kirib ish so'raganman to'xtamasdan. Shulardan bittasi shu Borough Park degan joyda fish marketda shu yevreylar menga soat 6 dollar soatiga plus tip fish deliveryga, velosiped bilan fish deliveryga ish bergan edi. Birinchi ishim edi. 2000ga yaqin o'zi boshiga oylik olardim. Hozirda butun dunyoda va ayniqsa Amerika Qo'shma Shtatlarida karantin ishlari hamda koronavirusga qarshi chora-tadbirlar amalga oshmoqda, lekin shunga qaramasdan men Nyu-York shtati to'g'ri Brooklyn shahridan shu yerga Kaliforniyaga Laguna Beachga uchib keldim. Men yashaydigan joyda, ya'ni Nyu-Yorkning Brooklyn degan joyida o'z vaqtida Amerikaning hozirgi prezidenti Donald Trump o'z ishini boshlagan edi. U o'z vaqtida aynan o'zini biznesini qanday boshlaganligi to'g'risida aytayotgan paytda shunday degan: "Men Brooklynda dadam bilan ko'rishib, ulardan 1 million dollarlik kredit olgandim.
ve şundan keyin o'z biznesimni boshlagandim. Aytingchi, Kamokamilovich, siz o'z biznesingizni shu yerda Amerika Qo'shma Shtatlarida nimadan boshlagansiz? Biznesni men 21 yoshda kirgandan keyin CDO bo'lganman. Dalnoboychik ishni boshlaganmiz. Kuniga 16 soatdan minimum haydab, shu 4 yarim yil natijasida men pullarni yig'ib savings 4-5 ta traklarni olib, kompaniyani ochib, biznesni boshlaganman. Biz hozirda siz bilan intervyu qilayotgan joyimizdan agarda shundoq qilib mashinaga o'tirsak, 3-4 soat davomida biz San Fransiskoga kelib qolamiz va u yerda Facebook kompaniyasini shtab-kvartirasini bemalol tomosha qilishimiz mumkin. Aytingchi, sizning aynan biznes karyerangizda qanaqa bir jiddiy muammolar bo'lgan va ulardan qanday qilib chiqib ketgansiz? 2016 yilda bizlar shu birdan Amerikada har 2-3 yilda narxlar tushar ekan, shu rashotini olmaganmizlar. Shunga birdan narxlar tushish sababli bizlar bankrotga yaqin situatsiyalarga kelgan vaqtlarimiz bo'lgan. Ana shu paytda kompaniyada 30 ta trakimiz bor edi. 40 ta ishchiga yaqin odamlar bor edi. Shulardan masalan 30 ta trakdan 3 ta trak qolgan edi bizlarga. Keyin men o'yladim, bu biznesdan chiqaman, yopaman deb shunaqa o'ylar xayollarim keldi. Yo, borib boshqa katta kompaniyalarga dispetcher bo'lib ishlayman deb. Keyin o'ylab qaradim, yana shuncha narsaga men ko'p yil davomida harakat qilgan edim. Shuncha narsani sozlavat qilgan dedim. Birdan bir kun ichiga sozlavat qilmoqchi emas edim. Taslim bo'lmoqchi emas edim. O'sha payt 40 ta ishchidan 36 tasi tashab ketishdi. 4 ta ishchi qolgan edi. Hozirgi paytda bu bizlarga 70 taga yaqin ishchi bor. Qanaqa qilib chiqib ketgansiz o'sha qiyin vaziyatdan? Chunki mayli pul olgansiz, mayli u bu, lekin psixologiya nuqtai nazaridan qanaqa qilib chiqib ketgansiz? Birinchidan kimga men qarzlarim bo'lsa, telefon qilib qarz tushuntirganman. Uzr, shunaqa bo'lib qoldi. Shu men nimaki bo'lsa ham qarz pullaringizni ishlab beraman deb. Shu ham kimga qarzim bo'lsa, shularga men ishlab qarzimni berganman. Kim to'g'ri ma'noda tushundi, kim yomon ma'noda shu iltimos qildim, shu sabr qilishlarini. Keyin eng birinchisi ma'lumot pozitiv o'ylash. Shu zavodda qilmasdan kecha kunduz mehnat qilganman yana. Keyin yana bitta yaxshi akamizdan, shu o'zimizni samarqandlik yaxshi akamiz Shuhrat akadan katta poddержка bo'lgan menga. U kishi ham moralni, materialni tomondan poddержка qilganlar. Bunaqa vaziyatlarda men otamga qanday aytsam ko'p gaplarni aytmayman. Aslida aytaman, shu duo qilsinlar, ishimiz o'ngidan kelsin. Harakat qilaman men o'zimni problemalarimni oilamga aytmaslikka. Menga shu situatsiyadan chiqishga pozitiv o'ylash, yaqin odamlarning yordami, tinimsiz mehnat yordam bergan. Men sizning xonadoningizda bo'ldim va oilangizni ko'rdim. Agarda ruxsat bersangiz, biz hozirda tomoshabinlar uchun sizni xonadoningizni va oilangizni, farzandlaringizni qolaversa, men juda bir hurmat qiladigan inson, men uchun qahramon bu inson, sizni dadangiz bilan tomoshabinlarni tanishtiramiz. Maylimi? Mayli. Demak, lavhani ko'rishni boshlaymiz. Ya'ni Amerika orzusi degani bu butun hayotingiz davomida juda qattiq mehnat qilish va natijada o'z sevgan ishingizga egalik qilgan holda mana shunda tinchlikdan iborat bo'lgan shaharda, masalan Irvine shahrida, bu yerda umuman jinoyatchilik yo'q, FBRning rasmiy xabarlariga qaraganda hamda umum maktab ta'lim sistemasi bo'yicha uni sifati bo'yicha butun Amerikada 4-chi o'rinda. Shunday shaharda bunda unchalik katta hashamatli bo'lmagan, lekin juda shinamgina xonadonga egalik qilgan holda yashash. Keling, qahramonimizni oilasi bilan tanishib olamiz.
yurtumuz tinç bulsun, musafirde yurganlar da hammalarını Dövmütoğlu uzları panoğundan asrasın. Allah'ım min. Şu hoş geldiniz. Rahmat. Aytingchi, Kamol Kamilovich, sizning muvaffaqiyat formulangiz nimadan iborat? Havas qilganman o'zimni biznesimga erishishga. Faqat yaxshi niyatlar qilib, men tepaga harakat qilganman. Boshqa mana shu sohada bo'lgan kompaniyalardan eng asosiy farqi nimada? Bizlarning kompaniyada farqi endi men bu biznesda 10 yildan ko'proq. Bizlarda oyliklar tushmaydi. Ko'tarilsa ko'tariladi, lekin hozircha bizlar harakat qilyapmiz pasaytirilmaslikka oyliklarni. O'zbekistondan kelgan vatandoshlarimizga bizlar hamma vaqt tayyormiz, yordam berib, qo'limizdan kelganicha yordam berishga. Ish masalasida bo'ladimi yoki uy joy masalasida bo'ladimi va maslahat tulami qo'limizdan kelgan keladigan yordamlar bo'lsa bizlar tayyormiz. O'z kompaniyangizga bizning vatandoshlarimizni ham hamisha ishga taklif qilishga harakat qilasiz, to'g'rimi? Sizda hozir shu imkoniyat bor. Chunki bizda nafaqatgina O'zbekistonda istiqomat qilayotgan, balki butun dunyoda istiqomat qilayotgan o'zbekistonliklar va Amerika Qo'shma Shtatlaridagi o'zbekistonliklar bizni ko'rib turishibdi. Sizda imkoniyat bor ularga hozirda murojaat qilib, ish taklif qilish va ularga amaliy yordam berish. Shunday imkoniyatdan hozir siz foydalanasiz degan umiddaman. Mana shu kamera sizning xizmatingizda. Marhamat. Hurmatli Amerikada yashayotgan vatandoshlar, agar da sizda CDL drive license bo'lsa, ish izlayotgan bo'lsangiz, bizlarni on time express kompaniyamizga marhamat. Rahmat sizga ham, shunchalik vatandoshlarimizga, Amerikada istiqomat qilayotgan vatandoshlarimizga yordam berishga harakat qilayotganingizdan. Demak, har ehtimolga qarshi ushbu barcha ma'lumotlarni mana shu videoning tagida men qoldiraman. Kamol Kamilovich, juda bir qiziqarli suhbat uchun katta rahmat sizga. Qadrli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta like sizlardan o'rgilib ketsin. Faqat iltimos, dislike bilan adashtirmagan holda. Agarda kanallarimizga, ya'ni Misr Otabek TV, Misr Otabek Times va Misr Otabek Interview kanallariga haligacha obuna bo'lmagan bo'lsangiz, demak, mana shu videoning tagida qizil tugmacha bor. O'zbek tilida obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe. O'shani shundoqqina bosib qo'ysanglar, uni oldida qo'ng'iroqcha ham bor. U qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ysanglar, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi deb. Nima ham dirdim? Mr. Otabek TV kanalida va Kaliforniya shtatining Laguna Beach shahrida ko'rishganda, ko'rishguncha. Salomat bo'ling.